Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Ushbu video baxtli tasodif tufayli kino olamiga qadam qo'ygan Bollywood yulduzlari haqida. Ba'zan tasodifiy uchrashuv va tanishuvlar inson hayotini tubdan o'zgartirib yuboradi. Bugun millionlab muxlislarga ega Bollywood yulduzlari ham qachondir baxtli tasodif tufayli kino olamiga qadam qo'ygan. Birinchi Shohrux Xon. Bollywood qiroli Shohrux Xon aslida sportchi bo'lishni istagan. Lekin teatrga bo'lgan mehri uni seriallarga yetaklagan va shundan keyin Bollywooddagi debyut rolini ijro qilgan. Ikkinchi Pariniti Chopra. Priyanka Chopra bilan qarindosh bo'lgan Pariniti ham filmda rol ijro qilish va diqqat markazida bo'lishni istamagan. U bankda faoliyat yuritishni xohlagan. Ammo 2009-yildagi inqirozdan keyin orzulari chippakka aylangan. Shundan keyin Yash Raj Films kompaniyasida jamoatchilik bilan aloqalar bo'yicha konsultant sifatida faoliyatini boshlagan va oqibatda 3ta film uchun shartnoma imzolagan. 3-chi Amirxon. Amirxon ham aktyor bo'lishni rejalashtirmagan. Film suratga olishni istagan. Ammo taqdir taqozosi bilan Hukm melodramasidan keyin bir kechada yulduzga aylangan. 4-chi Karina Kapur. Karina Kapur aslida advokat bo'lishni istagan, lekin oila a'zolarining ta'siri sababli o'zini kinoda sinab ko'rishga qaror qilgan. Turmush o'rtog'i Saif Alixon esa otasi kabi kredit bilan shug'ullanishni istagan. Lekin aktrisa onasining geni kuchlilik qilgani chog'i u ham aktyorlikka qadam qo'ygan. 5-chi Bipasha Basu. Bipasha hech qachon aktrisa bo'lishni istamagan. Model sifatida faoliyat boshlagan Basuga to'satdan suratga tushish taklifi kelib tushadi. Va shundan keyin hammasi boshlanadi. 6-chi Farhan Axtar. Farhan Axtar ham avvaliga rejissyor sifatida faoliyat yuritgan va to'satdan aktyorlik karyerasi boshlanib ketgan. 7-chi Sonam Kapur. Sonam Kapur rejissyor Sanjay Leelaning yordamchisi sifatida faoliyat boshlagan va aktrisalik qilishni xayoliga ham keltirmagan. Sanjayning iltimosiga ko'ra suratga tushganidan keyin ertasi kuni mashhur bo'lib uyg'ongan. 8-chi Rekha. Bir qator mahoratli rollari bilan hind kinosanoatida o'z o'rniga ega bo'lgan Rekha aktrisalik qilish haqida o'ylab ham ko'rmaganini ta'kidlaydi. 9-chi Boman Irani. Boman Irani avvaliga Mumbaydagi Taj mehmonxonasida xizmat ko'rsatuvchi bo'lib ishlagan. Keyin novoylik va fotografiya bilan shug'ullangan. Oxir oqibatda esa aktyor bo'lgan.